birinchi sigirimiz. Turuvi ham oqib olganda jonivorni. Hurmatli obunachilar, birinchi sog'ayotgan sigirimizni faqat almashtiriladi. Shu 12 litr sut deb aytib o'tgan sigiriga. Aka, mana shuni oldi 2,5 chinni qaymoq qilib beraman. Yo'q-a? Assalomu alaykum aziz qadrdon, hurmatli bozor shamolini kuzatuvchi qadrdon qaddibaland obunachilar, sizlar bilan bozor shamoli 2024 yil 29 iyun. Hurmatli obunachilar, hafta kuniga shanba, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvani Qo'shkechi mahallasidan bo'ladi. Sizlarning e'tiborlaringizga to'rboz sigirimizni chiroyli qilib narxnomasini ko'rsatib o'tamiz. Yoshlari yoshidan, pullari arzonidan bo'lsin degan aka-uka birodar opa singillarimizga tavsiya qilib qolamiz. Qisqa va lo'nda sifatli video bo'ladi. Xudo xolasa videoni uzoqlashmay ko'ringlar, xudo xolasa aniq videolarimiz arzon bo'ladi. Uch bosh sigirimiz tavsiya qilib qolaveramiz xo'jalik bobidan. Olaparug'da ishqovozlariga olaparug'da. Nenasi o'xshagan olaparug'da o'zicha ekan. Hurmatli obunachilar, sigir oqtarayotganlarga videolarimizni podelitsiya qilib qo'yasizlar. Shunaqa puli yengil, arzon sizdan oqtarganlarga. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvani Qo'shkechi mahallasida. Izzatullo, charchamayapsizmi? Ha, yaxshimisiz aka. Keling, obunachilar donniga. Obunachilarga salom. Yaxshimisiz aka, o'zingizni qarshi oldingizmi? Rahmat, tinchmisiz? Sizga salom. Bugungi ajoyib bo'ladi. Xudo xolasa, 3 ta sigir tayyorlab qo'ydik. Biroz og'ir-og'ir puli yengillardan aka. Kam bo'lmay. Aziz obunachilar, sizlar kutirmagan holatda birma-bir sigirlarimizni yurishtirish, sog'lig, salomatligini ko'rsatib, videoni boshlaymiz. Videolarimiz yoqsa, bittadan like bosib, kommentariyada o'z chiroyli fikr, mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Like bosib, besplatni obuna bo'lish besplatni. Obuna bo'lsangiz, siz ham bizni kiritib borayotgan videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib turasizlar. Videomizni boshlaymiz o'z. Hurmatli obunachilar, birinchi sigirimiz Xo'jalik bob. Bolasi Novvoz. Aka. Bola kachoy ekan, ha? Bola kachoy. Bola udan ekan. Nechinchi bolasi bu? Uzatildim. Bu bolasi aka, yonida ikkinchi bolasi. Bitta tuqqan oldingizda aka. Sutni, 8 litr yeb beraman. 8 litr sut, bola novoz ikkinchi bolasi. Qaytaringchi maqa. Hurmatli obunachilar, molni ja katta ko'rmanglar. Sirg'a demol. Gap ochiqqa uylanga borgandan keyin bo'ylari 120 atrofda chiqadi aka, katta bo'lmas. Uylanga borgandan keyin men katta mol ko'ribman degan har xil gap so'zlar bo'lyapti, gap ochig'i. Unaqa bo'lmasin. Bo'lsa aka, 10 litr tepasida sut beradi mana shu mol. Gap yo'q, to'xtating molni. Bitta emchagini sog'ayapmiz, mana 2 oldi elini sog'ayapmiz. 8 litr beryapti, 7,5 ta 8 ta sut beryapti oldi elini. Orqa ikkitasini bolasi semayapti aka. 8 litr sut, hurmatli obunachilar, bolasi Novoz ikkinchi bolasi. Puliga nechta pul aytasiz, Zatullo? Yaqin qilib ayting. 14,5 kam bor deyapman aka. Vodi bo'la dastavka qilib berasiz. Vodi bo'la dastavkasi o'zimdan aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 14 million 500 ming 8 litr sut ikkinchi bolasi. Bolani qarang aka. Bolaga o'zi bola pulini to'laydi xonaga, gap ochig'i. Bolaning o'zi ham hozir aka 500 dollarda o'zi. Gap yo'q. Bolasi haqiqatda chiroyli, sifati ham har tomonlama chiroyli ekan. Bemalol. Gap yo'q aka. 14 ham. Yana kami bor a? A, kami bor aka, xayrini qilib beramiz, telefon qilish olsin. Aytilayotgan gaplar mana aqlam muhimmas a? Aqlam muhimmas aka. Gap yo'q, sog'ib ham berasizmi? Ha, sog'ib beramiz aka, sog'ishdan ko'rsatamiz. Yemoqchi mog'iz ustep pishqiligi yo'qmi? Yaxshimi yemoqchi? Eshting, yemasa, ichmasa, ustida tepsa, ayb bo'lsa men qaytarib olaman. Aha. Rasxodigacha qilib. Kam bo'lmaydi. Pullarim ayb yo'q. Yaxshi. Hurmatli obunachilar, 14 million 500 ming vodiy bo'lib dastavka qilib beriladi. Yana kami bor. Aytilayotgan narxlar muhimmas. Omma bolasiga 5 ketdi. Bolasi ayib so'qdi. 21 kunlik bo'ldi aka bolasi. Yo'q-a? Ha, 21 kunlik bo'ldi. Bolani vabshe zo'r berdi. Bola kuchli ekan, haqiqatdan kuchli ekan. Gap yo'q. Ishqovozlaring ekranlaringda ko'rib turgan nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Telegram, WhatsApp bor musofirda akalarimizga. Hurmatli obunachilar, albatta mehnatimizni bejiz qoldirmaysizlar degan umiddamiz. Yaxshi, zo'r ekan. Olib kiring, sog'ib ham beramiz buni. Chiroyli ekan. Odamlari ham sog'ayli xona ekan. Hurmatli obunachilar, mashina ishqovozlari, o'zim mashinam 1079, bir dona chiri pri joyi yo'q, hamma yo'g'i pultda. 07 sidina, temir metan, naq 1800 dollarga naq oyog'ini tayda sanayman deganga sotamiz. Mashinani o'ta go'zal 5 tali korobka. Davom etamiz sigirlarni. Hurmatli obunachilar, bolasi xonasi necha kunlik bu? Bu aka kecha tug'di. Jumaga o'tar kechasi, shu soat 2 larda tug'ildi aka.
qizaloq. Ola parodi ishqovozlarga. Ammo o'zini jussatiga qaraganda mol semiz ekan, yapti ochig'i. Anchasi. Gap yo'q, qachoy ekan. Turar ekan, chiroyli ekan. Gap yo'q. Turuvdi qarang, tek qo'ying. Men, mashalloh, turuvdi qarang buni. Katta mollar deb turar ekan. Gap so'z yo'q. Sifat chiroyli. Yelana nima u bittasi unaqa turibdi? Aka bolasi qovorliq yuribdi. Yemayapti. Yema bo'lgan ashlarini aka. Bo'ldi, ko'p sog'ming. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bola xona uchun olaparvodi ishqovozlariga chiroyli narsa ekanmi? Sifat katta mol sifati ekan. Nechinchi bolasi bu Zatullo? Masha aka ikkinchi bolasi. Qo'ying bolasini ash etgan. Bo'ldi. Sizlar bitta ko'rsatib qo'yaman. Oching. Mana aka. Gap yo'q. Sizlar ham butun. Bo'ldi, yurgizmayni to'xtating. U mol yurishni xolamayapti. Tursin. Bolasi xonasi hurmatli obunachilar. Qo'yvorilib yuribdi. Aka buni dehqon olgan mana bo'g'ozligida. Aha. Tug'di mana aka yosh kattari odamdan olgandim. 15 litr sutga bergan aka. Yo'q. Ha, 15 litr sug'ori degan. Gap yo'q. Chiroyli ekan ammo mol. O'ziga qaraganda shoqi ham yuborgan ekan. Rasa xo'jalik bo'lib qolgan. Hamma yo'q kelishgan aka. Zatullo o'g'izda sut sog'dingizmi ichi? O'g'izda sut sog'ib ko'rdingizmi? Sutda sog'ib ko'rdim aka. Aha. 12 litr sog'dim aka. 12 litr sut, hurmatli obunachilar, bolasi xonajin. Kishini o'zingizlar ko'rdinglar, yemoq ichmog'i zo'r ekan, xudo xolasa. Bola qo'yvorlar, yurib sog'yapmiz. Gap yo'q. Zatullo pul yana ichib aytamiz oshna. Naqan qilar. O'zigida kelgan aka. Aha. Yengil qilib beramiz, duolasi ko'p, yengil qilib. Olgan odam mazza qilsin. Ha, olgan odam mazza qilsin aka, duo qilib sog'ib ichsin aka. Bunga ham aka 14,5 million so'm baho aytaman aka, kami bor. Hozir hurmatli obunachilar, mashinani o'tkazib yuboraylik. Xo'p, buniga ham nechta pul aytdingiz? Men 14,5 million so'm baho aytdim aka. Yaxshi, kami bor. Kami bor aka, vodiy bo'ylab dastavkalari ham bor aka. Gap yo'q. Narxini 15-16 deb qimmat aytganim yo'q da aka, sotadigan narximdan aka. 400 ming, 500 ming balanda tepgan xolos aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, molni sifati bor, lekin molni katta ko'rmanglar. Kichkina mol, uylanga borgandan keyin problem qilmanglar, bir-biringizda achiq tirsi bo'lsin. Agar mabodo qiziqqan so'raganlar bo'lsa, Telegram hisobda tashlab berasiz. Ha, bo'yini, tishini, ha? Rasa ko'rolmagan, bilmaganlar bo'lsa. Molni bo'yi kichkina yo aka, 20 millionli mollar tusini beradi, xudo xolasa. Ammo chiroyli mol ekan. Bolasi ham. Katta odam aldamaydi, 15 litr sutga bergan aka. O'g'izda 12 litr sog'ib oldim mashinani. Gap yo'q. 14 million 500 ming hurmatli obunachilar, sigirimiz hozirgi paytda o'g'izda. Bir kunlik bo'ldingizmi? Bir kunlikmi, 2 kunlikmi? Kecha tutgan aka, ikkinchi kunda hisobda. Bugun ikkinchi kun. Ammo yaxshi, erkin ekan, yugurib yuribdi. Chiroyli berdi, sifatli. Gap yo'q. Zatullo, kami bor deyapsiz. 1-200 ming emasmi? Dadil-dadil tushib berasizmi? Telefon qilishaversan aka. Tushib berasiz. Qarab tushib beraman aka. Gap yo'q. Safargi mollarni ham aka 23 million aytgan mollarni ham aka ancha tushirib berdim. Ammo tez sotibsiz-da shulardan. Tezda aytdingiz-ku telefon qil, aka rahmat sotib oldim deb. Gap yo'q, baraka. Sotildi, xudoga shukr. Hurmatli obunachilar, Izzatullo bo'yiga o'lchamanglar, u bolam bo'yi bilmayman 1.90 mi, bilmayman. 1.95 aka. 1.95. Bu bolani tizzasidan kelib qoladim, hozir bo'yiga o'lchamanglar. Ammo sifatli, chiroyli. 14 million 500 ming vodiy bo'ylab dastavka qilib beringlar, yemoq ichmoq sog'lig'iga obizatorni javob beriladi. Videoni oxirigacha ko'ramiz, yuvoshliklarini ham sizga ko'rsatamiz. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, uchinchi sigirimiz qora shahzoda ekan, Izzatullo. Go'zal mol ekan. Jigari toza mol ekan. Gapni ochig'i tekkiz mol. Tekkiz mol ekan. Bola xonasi. O chiroyli sifatli mol ekan. O'tqizib yuboring akam. Nechinchi bolasiz Zatullo? Bu ham ikkinchi bolasi aka. Ikkinchi bolasi. To'xtatib turing, bitta tutamlar ko'rsatib. Hurmatli obunachilar, tutamlari ham chiroyli, gapni ochig'i katta sigirdi. Tutamlari ekan, kelishgan. Nech kunlik bolasi? Bolasi 5 kunlik bo'ldi aka, bu kindiklari ham tushgan yo'q hali mana. 5 kunlik bo'zog'imiz, hurmatli obunachilar, bola xonaji. Ikkinchi bolasi deyapsizmi? Ha, ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Sutini eshita Zatullo buni. Sutini aka. Ammo bakiz gapdi yo'q, chiroyli. 2 litrga olishaversa, mana shu bolasi sutini aka ortiqroq qo'yibman. Yo'q-a? Bittasini bolasiga qo'yib beryapman, erta kechaga 12 taga beraman. To'xtating mol. 12 litr sutga hurmatli obunachilar, bola xonaji
ishqovozlaring ekranlaringda ko'rib turgan nomerlaringga aloqa chiqarasizlar. Yemoq-ichmoq sog'lig'iga javob beriladimi? Ha, javob aka, o'zim olam aytib turibdi nima ekanligini. Toza narsa ekan, hamma gapni ochig'i. Tekiz mol ekan, oldi orqasi bir xil ekan. Shoqlari ham chiroyli. Sen mana shunaqasini olishsan aka. Izzatullo. Yemoqni sotmoqi ham bor-da, aka. Albatta. Bozorda ham qolib ketmaydi. Shunaqa. Chiroyli kelishgan bo'zi ekan bo'zi ham. Ha. Izzatullo pulga nisb aytamiz, oshna buni. Yaqin qilib ayting, sotadigan qilib. Chiroyli ekan bolangiz, gapni ochig'i chiroyli ekan. Bunga aka. Gapiring. 1.5 million so'm kami bor aka. Hammasi kam. Hammasi kam aka, aytilgan narx ham muhim emas, vodiy bo'ylab dastavkasi bor aka. Muomalaga qarab savdo bo'ladi. Ha, muomalaga. Maydalashish yo'q savdo qilganga. Dangal aka, dangal sotamiz aka. Jup-jup olaman deganga boshqacha savdo qilasizmi? Ha, juplab olaman deganga aka, narxlarni yo'lida qilib beramiz yana ham. Aha. Baholasa. Kam bo'lmaydi. Yemoq ichmoq sog' ust tepishiga abizatini javob beriladi. Javob beraman aka, yeb ichishiga, sog'lig'iga aka, ust tepishiga nimasiga javob beraman. O'zini o'zi yemsa. Ha, o'zini o'zi yemsa, bachadan chiqsa men qaytarib olaman aka. Kam bo'lmaydi. Dasxotiga chaqirib. Hurmatli obunachilar, o'zingizlar mana guvoh bo'lib turibsizlar videoda. Mol kelishgan, chiroyli, sifatli mol, gapni ochig'i. Hozirgi mollardan allaqancha katta. Katta, katta. 35. Ja 1.35 chiqmaydi. 1.30 ham ag'mag'ida bo'lsa ham, 1.35 desez, siz hozir metr tashlaganingiz yo'q, borib turib hozir odamlar metr tashlab oladigan bo'lib qolganda, Zatullo. Borgandan keyin xijolat bo'lib qolmang yoshni. Undan ko'ra Telegram, WhatsAppda so'raganlarga shunaqa qilib tashlab bering. Ha. Kerak bo'lsa tutamini, to'rosini ishlashini ko'rsatib bering. Metr tashlab bersa metr, tishini desa tishini. Shtobi olib boring, muammo bo'lmasin. Hali bir-birlaringni tushunmagan gap bo'lmasin. Olib boringlar, pulini sanasin. Bir-birlaringga rahmat aytib qaytib kelinglar. 16 million 500 ming dastavkasi ichida. Xo'p, Samarqand, Buxorolarga jupoyanga aytilgan narxlar ichida ketaveradi. Buxoroga aka kelishilgan holda dastavkasini qilib beramiz. Yo, ikkita olganga ketaversin, Samarqandgacha dastavka. Bo'ldi, jupoyanga qilib beraveramiz. Aytilgan narxlar ichida hurmatli obunachilar, Samarqandgacha bir jupoyanga ketdi aytilgan narxlar ichida. Sog'ib ham beramiz-a? Sog'ib beramiz aka. Yap, yo, olib kiring mollar. Chiroyli bo'lgan, sifatli ham chiroyli kelishgan mol ekan. Jonivor. Yap, yo. Aziz obunachilar, oxirgi chiqqan sigirimiz-a? Ha, oxirgi hozir chiqqan sigirimiz-a, 3-uchinchisi. Sog'ilishlarini, tutamlarini chiroyli qilib qoqlab sog'ib berasizmi? Ha, qoqlab sog'ib beraman. Gap yo'q. Birinchi sigirimiz. Turuvi ham oxu olganda jonivorni. To'xtatmaydi aka. Unqari, naporda qara. Gap yo'q. Yomon ekan shu ovoz. To'rinchilarni ham ko'rsatib berasizmi? Orqadagilar. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, chiroyli qilib o'rtada uzilish berib turadi videoyimizni. Videoyimiz cho'zilib ketmasin. Yana bir ulab ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, birinchi sog'ayotgan sigirimizni faqat almashtiriladi. 12 litr sut deb aytib o'tgan sigiriga. Aka, mana shuni oldi. 2.5 chini qaymoq qilib beraman. Yo'g'a? Yo'q, yo'q, kam bo'lmaydi. Ikkita oldi deb tutamlari sog'ilib oldi-da, endi orqadagilarini chiroyli qilib sog'ib beradi. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, sigirimizni ham xudo xolasa tugatdi. Bolasi ham qolaversin. Gap yo'q. Oma, yaxshi sut berdi oma. Gap yo'q. Sutni olaligini qarang aka. Nishonli bo'lib ketdi. Ha, qo'yaveramiz. Qo'yib yuboring bolasini, bir mazza qilsin. Ona haqiqiy nima deydi? Sut berar ekan mana shu mol. Chiroyli qilib turib, men keyingi bolasi novosi Xo'jalik bobidan deganlarga bolasi oma kachoy ekan gapni ochig'im. Tiydirib buni ham chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Bola vaqti kuchli ekan, Azizatullo, gap yo'q. Keyingi sigirimiz bolasi novosi. Gap yo'q. Yuvosh ekan-a bu yerma? Ha, o'ta yuvosh ekan. Gap yo'q, o'rtada uzib turamiz, chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Uchinchisi ham o'zatildi. Ha, mana uchinchi yilimiz. Aha. Ha, ko'rinchi yilimiz. Yaxshi bir xil ekan. Aka, kelinglar, mana oldi yillarini joni yemayapti bolasi. O'zimiz yemayapmiz. Orqasini bolasiga qo'yib beryapmiz. Oldini o'zingiz yemayapsiz, orqasini bolasiga qo'yasiz. Bolasi ikkitasi. Gap yo'q. Yo'q. Hurmatli obunachilar, bolasi novvos, keyingi sigirimiz ham bo'ldi, jonivor bolasini yalab turibdi. Gap yo'q.
Neşte süt yediniz? 8 de yediniz mi? 8 de yedim hake. Kuruğunu soğudum. Kuruğunu. Yapıyorsun çok. Çok soğuduğu vaxtdan çok tutup oldu da ki dolayısıyla çok tutup olmasın dedim. Ne yapıyorsun? Ölüzden bana getirdim. Hürmetli o bunu açıyla yakışır. Benim için 8 de sütü aşıkça şekilde maşım oldu. Aşıkça kemin edip bende. Ne yapıyorsun? Endi olapar o dişki ozlar ya. Hürmetli obunatçılar bu yangi tuqqan molni qoqlab sog'ib bo'lmaydi. O'zingizlar ham bilasizlar mol boqaydi onlar. Davlenasi tushib ketadi. O'shuning uchun chiroyli qilib sutidami ho'llab, oq yog'dami ho'llab chiroyli qilib to'ra tutamini yuvoshligini ko'rsatib beradi. Keyin borgandan keyin sizlarga ham nasib qilsa, buni ham qoqlab sog'maysizlar. Sizcha turib tursin bir hafta, 3-4 kun molni sizcha sog'ib turasiz. Qoqlab sog'maysiz. Yaxshi, birinchisi zo'r ekan. Aha. Lekin chiqadi. Ha, zo'rga o'ynaydi. Bo'l, ko'p sog'mang, zatilni. Turosin tutamini ko'rsatib bersiz bo'ladi. Yuvosh ekan, Omonjon. Qarab turaylar, mashallah, sog'sin aka. Ha, yaxshi, ko'p qoqla sog'mang-da, davlana tushib ketadi, yangi tuqqan bo'ldi. Sog'ib bo'lmaydi. Yaxshi. Ağır duvar var, sağ olalım. Buradayız, zaten. Güzel yılı, mol. Yaxshi, yengi. Güzel yengi. 14 yarım. Sütler, yok. Yana kemi var, yana da stafikasi işlik yapıyor. Alakaya çıkıyorlar, bu baladan. Fakat yine, yana videoları tutuk olamız. Tülü yengilerden sonra gelirler ki, bu canı var, yana iyi kesti. Ağızlar yani köpüyleşip kesip. Tek koyun, yem orçun, mazakalım. 3 xil variantda 3 xil odamga tushadigan sigirlarimiz hammalarga tavsiya qilib qolamiz. O'zingizlarda ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Izzatullo. Bu aka. Biz obunachilarimizga telefon qilganini qaytar meni. Ha, xudo xolasa aka, yengillatib beramiz. Xudo xolasa. Yana safar ham ish qilamiz, o'rabi, bari yengillatib beraveringlar, bir martalik xudo xolasa. Yapyo. Rahmat qilib qolamiz hammalarga. O'zingizlarda ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.